Barcha hurmatli turkistonlik millatdoshlarimizga o'shandayki ko'rasiz, sekin-sekin Turkistonda erkinlik tomoniga oylardir, yillardir hurmatli Turkiston yigitlari ko'rishib mujodala qilib kelyapti. Mana bu kun, ushbu kun 13 aprel yakshanba kuni Olmon shahriga ulug' Turkiston san'atchisini kutib olish bilan Turkistonda garchak avlodlari, albattaki, barcha millatdoshlarimiz ham, turkistonlik millatdoshlarimiz ham qaftol bizga bo'lib to'xtaganlar. Uzoqqa bo'lsam ko'ngili bizlar bilan. Bizlar bir araga kelib Turkiston yigitlari hozircha Turkistonda ulug' shahidlarni jumlasida bo'lgan Turkiston bayrog'i bilan bizlarni backgroundimizga ko'rasiz, shahid Rasul polvonni huzuriga to'xtab shuni aytamiz xalqimizga: yashasin Turkiston, yashasin xalqimiz! Turkiston uchun ko'rishamiz, Turkiston uchun qasam qila, qasam bo'lsin, Turkiston uchun ko'rishamiz, qasam bo'lsin, Turkistonda shahidlarni qonlarini yerga qo'ymaymiz, qasam bo'lsin, Turkiston uchun o'limiga ko'rishamiz, qasam bo'lsin, Turkistonda erkinligi uchun biz hozirmiz hurmatli xalqimiz uchun. Yashasin yana bir bor Turkiston, yashasin xalqimiz! Var olsun Turan. Xon, nima bo'ldi? Nima? Hurmatli Turkiston yigitlari, ulug' san'atchimizni Turkiston qo'shiqlarini Janubiy Turkiston bayroqlari bilan jasorat, qo'rqmaslik bilan ko'taramiz. Unutmanglar. Rahmat barchalaringizga. Mana video kelmaydi ekan, sizlar. Qaytadan assalomu alaykum, hurmatli Bayroq birdan ko'tariladi, birdan ko'tariladi. Bayroq ko'tariladi birdan. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ya bermaydi, bermaydi. Rahbarim, nima so'zlashasiz qahramon haqiga? Qahramon haqiga asrlar o'tadi va dubora qaytib kelmaydi. Takror bo'lmagan. Amir Said. Turkiston qahramoni, birinchidan shahid Jagar Jalol Muhammad Rasul Palavon ruhlari shod bo'lsin. Haqiqatan bizlarni Turkiston xalqini faxridir. Iftixor ham qilamiz, g'ururimizdir bu odamni ormonni yerga keltirar uchun har turli mujodala bo'lsa, jon bermoqqa hozirmiz. Bizlar bir daqiqa, bir daqiqa. Bir daqiqa. Akalar, aka gaplashadi, ha. Bizlar qasam qilamiz Turkistonni qurmoqqa. Bizlar Turkistonda shahidlarni qonini yerga qo'ymaymiz. Qasam bo'lsin. Bizlar Turkistonda erkinligi uchun ko'rishamiz. O'limigacha qasam bo'lsin. Yashasin xalqimiz, yashasin Turkiston. Yashasin Turan! Kom, kom, kom. Keling, ey millat, ey millat. Bayroqing. Qayerga to'xtalik? Mana shu yerga, shu yerga. Kelmay. Ikki yoqqa to'xtangizlar. Mana shu yerga ikki yoqqa to'xtanglar. Bir bayroq. Ey. Faqat motor chiroq, motordan mana shu. Guruhga qator qator, bir qator to'xtanglar. Mo'ytarda damini qay bering, mo'ytar oysa kelsin. Hammang buzqurt qilasan, ana shunday motor chiqadi. Keling aka, keyinroqqa to'xtanglar bitta. Barcha birlikka buzqurt ishorati ko'k bo'ri. Bu shakl. Millatlar borimiz bor. Bir buzqurda yapınız hepiniz. Borimiz bor. Yashasın. Aynen. Hepiniz buzqurt yapın.